ko'pchilik men bilsam hozir kunda mashinani deb so'raydi. Bir kun shu narsa bo'lishini bilardim. Shu narsani yo'qotish kerak-da mana. Katta tema, tushuntirib beraman uni ham. Oylik o'zi qancha bo'ladi? 70 million, 80 million. Yo'q. 1-fevralda. Bo'tdi hozir bu narsa menimcha sal chuqurroq o'ylash kerak. Haqiqatda statistikani o'rgansangiz, 100% ishlab chiqaruvchidan где-то 60-70% shunaqa holatga uchrayapti. Menda 99%. Qaysi sotsialni sessiyada ko'proq fokus berasiz? Video tema zo'r bo'ldi. Video tema zo'r bo'ldi. Hammaga bitta qiziq deb abi, o'sha javob bab etib ketmadingiz. Bir oy davomida qancha kuxni obyom chiqarib beradi o'sha 7 ta terminator? 200 ta kamida. Bu bosqichdan o'tish kerak. Ya, mening ishim shunaqa, mani ishim kimlardandir xato topadigan ish. Mebelchilik qizg'anchuv bo'ladi biz. Shunasmi? To'g'ri, Toshkentlik bolalar ishlash xohlamayapti ustanovkada. Biznesingizni sotasizmi hozir shu turishini? Hamma mebelchiga tavsiya qilaman. Yo'q. Kuch o'yjo odam ishga olayotganda diktofon yoqib qo'yamiz.